Joriyning 23 mart kuni prezidentimiz raisligida oziq-ovqat mahsulotlarini ko'paytirish, bahorgi ekin mavsumini samarali tashkil etish va mavjud yerlardan samarali foydalanish bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazilgan edi. Unda belgilangan vazifalar ijrosidan kelib chiqib, Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanida ko'rgazmali seminar tashkil etildi va o'zlashtirilayotgan 1000 gektarlik uzumzorni barpo qilish jarayonlari ko'zdan kechirildi. Dastlab diqqatingizni mamlakatimizning subtropik iqlimga ega yagona manzili Oltinsoy tumani haqidagi kog'oz solishtirma ma'lumotlarga qaratmoqchimiz. Bugunga kelib qariyb 190 ming nafarga yaqin aholi istiqomat qilayotgan tumanda nari borsa bundan 5-6 yil ilgari 3-4 ta eksportyor korxonalar faoliyat yuritgan bo'lsa, hozirda ular soni 15 taga yetdi. Ishlab chiqarish korxonalari soni 4 barobariga oshdi. Mana bog'roqlarni ko'rib turibsiz. Prezidentimiz chiqargan qarorlar hammasi bizi qishloqqa yetib keldi. Rahmat prezidentimizga. Cho'tlarda ishlab yurgan odamlar berak bilan ishlaydi. Manfaatdor bo'ladi. Xalqimiz boy bo'ladi. Tog' yon bag'rida joylashgan bu hudud yerlardan aholi asosan yaylov sifatida foydalanadi. Chorva tuyog'ining ko'payishi yilning ser yog'in kelishiga, o't-o'lan rivojiga bog'liq bo'lib qolgan edi. Izlanish, tashabbuskorlik qishloqqa fayz ila shonli kelajak nafasini olib kirmoqda. Oltinsoy tumanida 1000 gektarlik uzumzor tashkil etilayotganligi haqidagi xabarni eshitdik-da. Faoliyatimda Oltinsoyda yuritganim uchun shu yerda kam ta'minlangan ayollar daftarida, yoshlar daftaridagi ishsizlarni ishsizlik sonini kamaytirish maqsadida shu yerga o'zimga katta bir maqsad qilib qo'ydim. Bugungi kunda ko'rib turganlaringizdek 500 gektarga qo'l urib, hozirgi kunda mana barpo qilib bo'lindi. Kam ta'minlangan daftardagilarni ro'yxatini olib, ularga bo'lib berib, bu bo'lib berishda ham har bitta xonadonga 20 sotiqdan 40 sotiqgacha berib, ularda ichida loviya, mosh, dukakli mahsulotlar yetishtirib, bog'ni tashkil qildik. Bugungi kunda janubiy viloyatda 10 ming gektardan ortiqroq maydonda uzum parvarishlanayotgan bo'lsa, shundan teng yarimi Oltinsoylik fermer xo'jaliklari hissasiga to'g'ri kelmoqda. Uzum qator oralardan samarali foydalanib, daromad cho'g'ini oshirayotganlar ham talaygina. 7 gektar yerim bor. Uzumzor orasiga piyoza ekib, 100 ta eksport qilmoqchiman. 6 ta ish o'rinim bor. Yana nasib bo'lsa 4 ta ish o'rin qilmoqchiman. Ochiqni aytish kerak, mavjud tabiiy imkoniyatlarga qaramasdan talaygina fermer xo'jaliklari tokzorlar oralig'idan foydalanishda e'tiborsizlikka yo'l qo'yib kelayotgan edi. Joriy yilning 23 mart kuni prezidentimiz raisligida o'tgan video selektor yig'ilishida oziq-ovqat mahsulotlarini ko'paytirish, bahorgi ekin mavsumini samarali tashkil etish yuzasidan tegishli vazifalarni belgilab bergan edi. Vazifalar ijrosi doirasida Oltinsoy tumanidagi fermer xo'jaliklari dalalarida seminar tashkil etildi. Oltinsoy tumanida 5000 gektar bog' toklar bor, mana shu bog' orasiga soya ekini ekish bo'yicha mana minglab odamlar mana bog' orasiga ishlab yotibdi. Hozirgi kunda hashar qilib mana shu agat oralig'ida soya ekini ekyapmiz. Hayotga tatbiq etilayotgan har bir tashabbus va sa'y-harakatlar fuqarolarning bugun munosib sharoitlarda yashashi, orzu niyatlariga erishib baxtli avlodlar kamolini ko'rishga yo'naltirilgan.